Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz Orzu Medical asoschisi bilan Orzugul Nurmuhanovna bilan birga suhbat o'tkazamiz. Bizda bir savollarimiz bor edi, Orzugul opa. Shundan boshlashimiz ham mumkin. Marhamat. Organizm ifloslanish degani nima? Bu shunchaki gapmi yoki haqiqatdan shunaqa holat bormi? Organizm ifloslanishi deganda bu просто oddiy gap emas, bu haqiqatdan ham bor narsa. Chunki tanamizdagi bo'lgan hamma kasalliklar organizmni hujayra asosida, hujayra negizida, на основании nima deydi, клеточном уровеньda shlaklarning to'lishi, o'sha yerga o'tirishi hisobiga kelib chiqadigan kasalliklar bularning hammasi. Kasallikning o'zi kelib chiqishining o'zi именно mana shu tanadagi mana shu yashab turgan zaminimizdagi ximikatlarni bizni tanamizga kirib hujayra asosiga kelib qo'nishi, o'sha yerda to'planishi hisobiga kelib chiqadi hamma kasalliklar. Shuning uchun buni oddiy gap deb emas, haqiqatdan ham bor narsa ekanligini hamisha hammamiz tushunishimiz shart. Shunda ko'p kasalliklar aslida organizm ifloslanish sababli chiqadi, to'g'rimi? To'g'ri. Ifloslanish hisobiga. Chunki bugungi kun yashash sharoitimiz o'zi bunga imkon beryapti, boshqacha ilojimiz yo'q. Chunki havoning ifloslanishi, suvimizni sho'rlanishi, radiatsiyalar, mana telefonimiz, televizorimiz, kompyuterimizdan chiqqan erkin radikallar, bularning hammasini bizni tanamiz yutadi. Uning ustiga bugungi kunda to'qchilik zamonda yashayapmiz, Allohga shukr deb aytishimiz kerak. Juda ham palapatish ovqatlanishimiz juda ko'p. Ayniqsa yoshlarda bu narsa juda ham ko'p. Har xil gazirованный ichimliklarning ichilishi, fosfodlar yeyilishi, to'g'ri ovqatlanmaslik, palapatish ovqatlanish, bularning hammasi aylanib kelganda o'sha hujayra asosigacha ta'sir qilib, bizada organizmda kasalliklarni keltirib chiqaradi. Bu dunyodan qochib qutulishning hech iloji yo'q. Shu dunyoda yashayapmiz biz. To'g'ri gaplar. Shuning uchun ham bu kasalliklar kelib chiqishi juda tezlashyapti bugungi kunda. Bizda organizmda jigar, buyrak va o'tqop bor. Ular ham tozalasa nimaga undan tashqari bizning organizmda yanada toksinlar ko'payadi. Ular ham bizda detoks qilinadi va baribir ham ichimizda toksinlar to'ladi. Nima uchun unaqa bo'ladi? Chunki organizmni o'zini biror tozalay oladigan imkoniyatlari chegaralangan. Masalan, uni xohlagancha ifloslab olib, nega endi o'sha tozalamayapti? Nega jigarini tozalab bera olmayapti qonimni? Yoki bo'lmasa nega tuzlarni pochga chiqarib yubora olmayapti? Nega terimizdan chiqib ketmayapti degan gapni aytishingiz mumkin. Lekin ularning ham imkoniyati chegaralangan. Unga berayotgan zaharli moddamiz ortig'idan, keragidan juda ortiqcha. Masalan, tozalaydi. U siz qancha bersangiz ham qo'ldan kelgancha tozalaydi. Lekin shunchalik darajada ko'p ifloslanish kiryapti, aytayapman boyagiday, havo ham, suv ham, hattoki uydagi nima deydi, bitta ishlaydigan ishimiz, masalan, idish tovoq yuvsak ham ximikat, masalan, hatto uyda tozalaydigan bo'lsam ximikatdan foydalanyapmiz. Parashoklardan foydalanyapmiz. Hammasi ximikat. Uning ustiga bugungi kunda insonlar dori darmonni hech kimdan so'roqsiz xohlaganicha, boshi og'rib qoldimi, toza havoga chiqib birpas aylanib, yoki bo'lsa biror joylarni massaj qilishni o'rniga sразу tabletka ichib oladi. Har bitta uyda обязательно bugungi kunda aptechka to'la. Kattagina aptechka bo'ladi. Aptechka bor, ichi to'la, hamma har qanday sharoitga haligi nima deydi, to'xtata oladigan. Davleniya chiqsa unga, oyoq og'risa bunga, bel og'risa bunga, haligi ovqat hazm bo'lmasa mana bu tabletka. Shunaqa tabletka to'la. Ularni ichishimiz ham именно mana shu jigarimizni ham, o'tqopimizni ham, haligi nima deydi, ichaklarimiz bor, buyraklarimizni ichiga kirib, ulardan kerakdan ortiqcha nagruska beryapti-da. Shuning uchun ular oxirgacha tozalay olmayapti. O'zi tozalayapti, lekin kuchi yetmay qolayotgan darajaga kelib qolyapti. Shuning uchun ham ortiqchasi hammasi to'planib qolyapti-da organizmda. Iloji yo'q undan boshqacha. Va yana so'ramoqchi edim, bu haqida raqamlar bormi? Nechta kasallik shundan boshlanadi? Buni raqam bilan aytib bo'lmaydi. Hamma kasalligimizning asosida, mana turkiyalik olim Oydin Soliqni aytishiga qaraganda, tajribalariga, sinovlariga qaraganda 99% kasallik bizning yeyotgan ovqatimizdan kiradi tanamizga-da.
undan keyin qolgan 1%igina nafas yo'llari yana boshqasi bilan. Bugungi kunda yeydigan ovqatimizni hamma ko'rsin. Biz o'zimizcha mayli, masalan, juda toza ovqatlandik, mana svejiy narsalarni yeyapmiz, ko'katlar yeyapmiz, pomidor yeyapmiz, bodring yeyapmiz, masalan, endi shunaqa deb biz to'g'ri ovqatlanyapmiz deganni o'zida o'shaning hammasi, pomidor ham, bodring ham, kartoshka ham, hamma narsa dorisiz pishmayapti. Ularga dori sepilyapti. O'sha dori o'simliklarga kiradi, o'sha dori to'la o'simlikni yeb yotibmizda, ular xolasak xolamasak ichimizda qoladi, boshqacha iloji yo'q. Chunki organizm harakat qiladi chiqarib yuborishga, qo'lidan kelgancha, kuchi yetguncha. Lekin shunchalik ko'p ximikatlar tanamizga kirib qolyaptiki, uni oxirigacha chiqarib yuborishga organlarning kuchi yetmaydigan darajaga kelyapti. Shuning natijasida hamma kasalliklar kelib chiqayapti deb hisoblaymiz. Organizm ifloslik to'planishi uchun odatda necha yil kerak? To'planish uchun yillar kerak emas. Yeb boshlaganimizdan boshlab, endi nima deb aytsam, u sekin asta bo'ladigan. Chunki bugungi kunda tug'ilgan bolani o'zidan boshlayapmiz. Agar organizm top-toza bo'lib tug'ildi, chaqaloq tug'ildi deydigan bo'lsak, unga onani sutini berishni o'rniga biza 6 oy, 7 oydan biri, 8 oy, 1 yildan biri turgan молочный смесlarni beryapmiz. U quyoshda 1 yildan biri turibdi-da, u achimaydi. Sigirdan sog'ib oling sutni, kechqurun qo'yib qo'ysangiz, ertalabgacha achiydi u. Agar yozgi kuni bo'lsa, qishki kuni mayli, ertasiga achiydigandir. Nima uchun ular achidi? Chunki bu toza tabiiy narsa, vaqti bor o'zini. Endi mana 6 oy turgan haligi ximikat qo'shilgan sutni biz bolaga berdikmi, o'sha chaqaloq endi onadan tug'ilgan chaqaloqni ham o'sha ximikatlardan biz yana bechikis qilyapmiz. Ximikatlarni og'ziga tiqayapmiz. U oyoqqa yurib boshlagandan keyin yana qo'shimcha har xil yaltiroq narsalarni ko'ryapmiz. Hozir переработанный nima deydi, обработка qilingan narsalarni beryapmizda, u yana qo'shimcha qo'shyapti. Chaqaloqligidan boshlab o'sha biz hozir ximikatlarga to'ldiryapmiz farzandlarimizni-da. Undan keyin sal kattaroq bo'lgandan keyin napitkalarni ko'ryapsiz, har xil gazirovniy ichimliklar bormi? Hamma narsasi bu tanamizda albatta o'zini asoratini qoldiradigan narsa. Demak, uni kun bilan, soat bilan yoki falon yilda to'planib bo'ladi degan narsani aytish mumkin emas bugungi kunda, chunki chaqaloqdan boshlab uni ximikatga to'ldiryapmiz-ku. Shuning uchun bor bu tug'ilgandan boshlanib уже yig'ilib kelyapti kletkalarimiz. Organizm boricha tozalashga harakat qilyapti, tozalay olgancha tozalayapti, lekin qanchadir vaqt kelib, mana masalan shu bolalarimiz ilgari futbolda yugurib, o'ynab, oyog'i bilan tepib yugurardi, terlab, pishib harakat qilardi. Bugungi kunda ko'ryapsiz, hammasi telefonda o'tirib futbol o'ynashadi, kompyuterda o'tirib o'yin o'ynashadi, yugurish yo'q, chopqilash yo'q, terlab pishish yo'q. Hattoki bugungi kunda yoshlarimiz terni to'xtash uchun har xil ximikatlar, nimalar ishlatyapti, dezodorantlar ishlayapti. U ham tana o'zidan ter qilib chiqarib yuborish kerak edi o'sha shlaklarni, lekin biz terni chiqarmasdan dezodorantlar sepib o'sha teshiklarni og'zini yopib qo'yapmiz-da, ter chiqa olmagandan keyin ichida shlaklar qolib ketyapti. Demak, teri ham o'zini normal funksiyasini bajara olmayapti degan so'z. Ba'zan kattalar kelishadi, men doktorman. Keladi, men juda ko'p terlayapman, doktor, iltimos menga terlamaydigan dori yozib bering, terlatmaydigan degan. Organizm o'zi ter orqali tanadagi ortiqcha shlaklarni, tuzlarni chiqarishga harakat qilyapti-da. insonlar o'sha terlamasligi uchun dori olib yana terni to'xtatish mumkin, lekin shlak organizm o'zini tabiiy tozalashiga xalaqit beryapmiz. U tabiiy tashqariga chiqib ketmagandan keyin u tanamizda qoladi. Qayog'imizga boradi? Albatta u buyrakka boradi, pochkamizga boradi, jigarimizga boradi, o't qopimizga boradida o'shani ish faoliyatini buzadi, o'sha yerda to'plana boshlaydi. Kasallik kelib chiqadi buni orqasida, ko'rdingizmi? Tabiiy tozalashga o'zimiz imkon bermayapmiz organizm ichkarisiga. Hamma gaplaringiz to'g'ri bo'lyapti. Odamlar odatda sezmaydigan ilk belgilari qanaqa bo'ladi?
oldin birdaniga sezilmaydi, sekin asta bo'ladi. Haligi aytganingizdek, boshi sal narsaga og'rib qolishi mumkin yoki biqinda og'riq bo'lib qolishi mumkin. Yana ozgina davleniya ko'tarilib qolishi mumkin stress vaqtida. Или stress kelib chiqishining o'zi asab sistemasi charchagan vaqtda, charchaydi asab sistemasi. O'zi stressli holat kelib chiqadi. Stress bo'lgan vaqtda butun tomirlarimizni hammasi, nerv tomirlarimiz, qon tomirimiz siqiladi. Siqilgandan keyin ana davleniya kelib chiqadi. Davleniya chiqdimi, yurakka nagruzka tushadi, yuragimiz bezovta qila boshlaydi. Mana shunga o'xshab hammasi, butun tanadagi hamma narsa bir-biri bilan uzviy bog'liq. Uni отдельный yurakda kasalligi yoki bo'lmasa qon tomirda kasalligi yoki bo'lmasa bosh og'rig'i boshqa, oshqozonchak boshqa deb bo'lib bo'lmaydi. Hammasi bir-biri bilan uzviy bog'liq. Mana shu hammasi birgalikda ishlaydi va birgalikda o'zini tanadagi butun nimani protsessni yo'lga solib, inson sog'lig'ini, o'zini sog'lig'ini o'zi harakat qiladi tozalashga. Alloh bizni tanamizni shunday qilib yaratgan, o'zini o'zi tiklay olish, o'zini o'zi tozalay olish, o'zini o'zi davolay olish qobiliyatiga ega qilib yaratgan. Faqat biz unga nima qilmasak, xalaqit bermasak bo'ldi. Lekin biz bugungi kunda juda ham katta xalaqit beryapmiz. Haligi aytganimdek, harakatsiz, xohlaganimizcha xohlagan narsani yeyish, pala-partish yeyish, to'g'ri ovqatlanishni yo'lga qo'ymaslik, harakatimizni qanchalik kam bo'ladigan bo'lsa, shunchalik shlaklarning chiqib ketishi sekinlashadi. Ichakdan chiqib ketadimi, jigardan chiqib ketadimi, teridan chiqib ketadimi, ahamiyati yo'q. Qayerdan bo'lsa ham harakat natijasida to'g'ri ovqatlanishni yo'lga qo'yib, harakatda aktiv qiladigan bo'lsak, u любой joydan o'zi chiqarishga harakat qiladi. Lekin biz to'ldirib tashlaganmiz, yo'llarni bekitib qo'yapmiz ximikatlarni. Shuning natijasida organizmga ortiqcha nagruzka beryapmiz. Kasal bo'lishga majbur qilyapmiz, agar bundoq aytganda. O'zimizni qo'limiz bilan. O'z qo'limiz bilan o'sha ovqatni ortiqcha yeyishimizning o'zi ham, to'yib ovqatlanishning o'zi ham bu zaharlanish hisoblanadi. Chunki o'slarda shunaqa bir poslovica bor, ruschalab aytsam, если ты не наелась, значит всё, ты наелась deydi. Если ты уже не наелась, значит все, уже ты наелась. Если ты наелась, значит ты переела deyishadi. Если ты переела, ты отравилась deydi. Мы каждый раз, har safar o'zimiz to'yguncha ovqatlanamiz degan so'z, har safar o'zimizni qo'limiz bilan o'zimiz atravit qilyapmiz degan so'z. Shuning uchun ovqat yeyishda, ovqatlanishning ham pravilasi, qonun qoidasi bor. To'ymasdan ovqatlan, suvda qay vaqtda ichishni bil. 50 soat oldin, 2 soatdan keyin. Yo, biza choy bilan albatta oshni yeb bo'lib, ko'k choyni orqasidan ichishimiz shart. Bilasiz endi. Shuning uchun borib o'zimiz noto'g'ri ovqatlanishimiz hisobiga kasallikni o'zimiz qo'limiz bilan chaqirib olib ko'paytirayotgan holatda yashayapmiz-da hozirgi bugungi kunda. Juda ham chiroyli so'zlar ekan, ruslarda poslovitsasi. Nega yosh va sog'lom odam ham to'satdan charchoqni his qiladi? Bu ifloslanish belgisimi? Ha, albatta. Yosh odamlarda ham, boya aytganimdek, yosh odamlardan, yoshlikdan boshlanyapti bu narsani hammasi. Albatta, inson avval charchoq his qiladi. Dam olib tursa ham yana uyqusi keladi, boshi og'riydi, qanaqadir holsizlikni his etadi. Buni hammasi shlaklanishning to'plana boshlaganidan sizga dalolat beradigan belgilar, ham kasalliklarning boshlanayotganligi haqida sizga berilayotgan signal deb qabul qilish kerak. Bizga shu organizm signal beryapti, bosh og'riyapti, bekordan bekorga og'rimayapti, qara degan so'z. Ili charchoq hosil bo'ldi. Juda charchab ketyapsiz. Bu ko'pincha jigar to'lgan vaqtda bo'ladi. Jigarda shlaklar to'lgan vaqtda jigar o'zini funksiyasini yaxshi bajara olmagan vaqtda inson o'zidan o'zi charchab ketaveradi. Charchagandan keyin, asablaringiz buzilgandan keyin uyqungiz ham keta boshlaydi. Uyqusizlikni ham his qilasiz. Uyqusizlikni his qilib, uyqusiz tunni o'tkazing, ertasiga qanday maska o'xshab yurasiz. Ish faoliyatingiz umuman pasayib ketadi. Buni hammaga tushunarli narsa. Mana bu shlaklarning yig'ilishi hisobiga kelib chiqadigan belgilar. Buni o'sha belgilar orqali bizga organizm signal beryapti. Qara o'zingga, harakatingni qil deyapti-da, lekin biz uni eshita olmaymiz. Ko'pincha bizni xalqimiz hali uni eshita olmaydi-da. Ha, mana uxlaydigan dorini ichib olay, bosh og'riq dorini ichib olay deb yana qo'shimcha unga ortiqcha ximikatlar bilan ta'sir qiladi.
vaqtda vaqtincha uyqungizni to'g'irlash mumkin dori orqali, lekin qancha ko'p dori ichadigan bo'lsangiz shuncha organizm yana ko'proq ishloqlangan, ifloslangan bo'ladi. Keyinchalik u dorilar ta'sir qilmaydigan darajaga yetib keladigan holat bo'ladi. U degan so'z boshqacha muomala qilish kerak tanamdan. Men yana sezdim shunaqa narsa bor. Mana qancha ko'p siz dori ichsangiz, har safar uni dozasini ko'taraverasiz, потому что uni yarmisi уже sizga yetmaydi. Siz уже sezmaysiz to, что u dori sizga ta'sir beryaptimi, bermayaptimi. Ko'pchilik даже oldimdagi odamlarni ham ko'raman shu narsani va aytaman, "Yo'q, to'xtatinglar buni, ichmanglar, u sizga привыкание bo'lib qolishi mumkin. Undan keyin sizlar undan ham ko'p dori ichishinglar majbur bo'lasizlar" deb aytaman o'zim anaqalarimga. Albatta, chunki har safar dori ichganingizda yana ko'proq, chunki o'sha dorining kuchi yetmaydigan holat. Chunki dorilar vaqtincha to'xtatadi hamma narsani, vaqtincha uxlatadi, vaqtincha og'riqni qoldiradi. Bu degan so'z miyadan kelayotgan signalni vaqtincha qirqib qo'ydi degan so'z. Lekin dorining ta'siri tamom bo'lgan vaqtda organizm shunday holatga ega, boya aytgandek o'zini o'zi ulay oladi. O'sha uzilgan nervni dori uzib qo'ygan joyini yana ulab oladi, yana boshingizda og'riq paydo bo'ladi. Deylik, oyog'ingizda, belingizda og'riq yana dorining kuchi ketgandan keyin ketdi deb hisoblaymiz. Aslida o'sha dorining ta'siri tamom bo'la boshlaganda organizm o'sha kesilgan joyda ulaydi. Kesilgan endi bundoq ko'chirma so'z endi bu albatta buni qirqib tashlamaydi-yu. O'sha ulangandan keyin yana qaytadan siz o'shani seza boshlaysiz. Keyingi safar ichganingizda u dorini dozasi kamlik qilishi mumkin. Undan ko'proq dori ichishingiz kerak. Demak, yana ko'proq ximikat qabul qilishingizga to'g'ri keladi. O'zi organizm chiqarib yubora olmayotganda, lekin qo'shimcha yana unga nima deydi, qo'shimcha ximikat qo'shib beryapmiz ortiqcha. Aylanib kelganda bular ko'payib borib ertaga allergiya holati bo'ladi. Allergiya endi tushunarli, organizmni menga dori kerak emas, ximikat bo'ldi degan reaksiyasi, sizga berilgan xabari. Allergiya degan so'z o'zi kerak emas menga, voy dod degan. Allergiyadan birpasda o'lib qolishi mumkin insonda. Vaqtida agar to'xtata olmasangiz, u dimiqib bo'g'ilib o'lib qolishi mumkin. Demak, shunday darajaga keladi, organizm shunaqa kuchli reaksiya beradiki, kerak emas deb sizdan iltimos qilyapti. Allergiya bo'ldimi, o'sha to'xtatmasdan organizm tozalashga, tezroq tozalashga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Uni vaqtincha dorilar bilan to'xtatganingiz bilan ertaga undan ham ko'proq, undan ham kuchliroq hamma narsaga allergiya berishi mumkin. Hattoki yeyotgan ovqatingizga ham allergiya berishi mumkin. Yana bir juda ham qiziqarli savol. Qaysi organdan avval zarar bo'ladi? Jigar, ichak yoki qon tomirlaridan boshlanadi? Yo'q, o'zi ishloklarning eng ko'p to'planadigan joyi bu yo'g'onchak. Chunki hamma narsani organizm ichak orqali, eng asosiy ishloklarni ichak orqali tozalab tashlashga harakat qiladi. Endi ichak agar to'la bo'ladigan bo'lsa, всегда to'la bo'ladi yo'g'onchagimiz. Eng avvalo, masalan, jigarda o't qopini tozalash uchun eng avvalo baribir ichakni tozalash kerak. Probka bo'lib turibdi deb hisoblaylik, ko'cha probkada bu yoqdagilar yura olmaydi. Shuning uchun eng avvalo o'sha probkani tozalab tashlash kerak. Ichaklarni yuvib, tozalab chiqarib tashlasangiz, undan keyin borib jigarda o't qopidan keyin jigarni tozalash mumkin. Nega? Chunki jigar o'zini ichidagi переработанный ishloklarni, chiqindilarni, zaharni o't qopiga tashlaydi. O't qopi yegan ovqatingizga qarab, ichakka qarab tashlaydi. Ichak bo'sh bo'lsa, nariga qarab chiqib ketadi. Agar ichak to'la bo'lsa, undan nariga chiqib keta olmaydi, u qaytadan qonga so'rilishga majbur bo'ladi. Chunki yo'l yo'q, tashqariga chiqishga yo'l yo'q. Buni tashqariga chiqartirish kerak aslida. U yoqni hammasi probka bo'lib to'lib yotibdi, chiqara olmagandan keyin qon o'ziga so'rib oladi. Hattoki shunaqa holat deb ayta olaman. Agar siz mana masalan ochlik bilan davolanish degan narsalar bor. Och qolishni istab, ochlik bilan o'zingizni davolayman deydigan bo'lsangiz, lekin davoni ichidagi eng kuchlisi, eng yaxshi ta'sir qiladigan narsa bu ochlik bilan davolanish. O'z tajribamizdan kelib chiqib aytayapman buni. O'sha ochlik bilan davolanishdan oldin ham eng avvalo ichakni tozalab tashlash kerak. Nima uchun? Chunki ochlik boshlangan vaqtda organizmga ovqat tushmadimi, qayerdandir energiya olish kerak organizm. Oladigan joyi ichakdagi zaharni hammasini qaytadan o'ziga so'rib oladi.
qonga so'rib olib o'shani переработка qilib o'ziga ishlatadi. Demak, zaharli narsani qaytadan so'rib oladi degan so'z. Shuning uchun ichakni oldin tozalab tashlash kerak. O'sha bu ichakdagini so'rib olmaydi-da, kletkalarning ichidagi jirovoy kletchatkalarni переварить qilib o'shani расщеплять qilish hisobiga energiyani sizga to'ldirib beradi. Ayniqsa jigarda ichidagi jirovoy gepatoz degan hozir ikkidan bitta odam почти 90% odam jirovoy gepatoz bilan zararlangan deb aytsam bo'ladi. Demak, siz ochlikni his qilganingizda o'sha jigarning ichidagi yog' parchalanib energiyaga aylantirib beradi. O'sha proses ishga tushadi degan so'z. Tushunarlimi? Ana shundan keyin borib u energiyani to'plab beradi. Keyingi etapga o'tib yana ochlikda davom ettiradigan bo'lsangiz, kasallangan kletkalaringizni parchalashni boshlaydi. Lekin endi bu ochlik hammaga ham mumkin emas. Albatta biz o'zimiz tajribamizdan buni hammasini ko'ryapmiz. Bu bilan albatta bu sohada ishlaydigan odamlar maslahatlangan holda tozalash programmasini o'tkazgan ma'qulroq bo'ladi. Chunki tozalash deganning o'zi butun siz bilmagan kasallik hammasi qo'zib chiqish degan so'z. Albatta. Shunday holatlar bo'ladi, temperatura 38, 39, 40 gacha chiqib ketishi mumkin. Chunki organizm tozalayotganda biz bilmagan kasallik hammasi yuzaga chiqadi, qo'zib chiqadi. Ba'zan bizdan so'raydi, bizning programmamiz 10 kunlik programma o'zi. 5 kunga yotsam bo'ladi. Men 5 kungina vaqtim bor. Yo'q deyman. 5 kun mumkin emas. Chunki 5 kunda 3 kundan 5 kungacha organizmdagi hamma kasallik qo'zib chiqadi. Organizm o'zini tozalashni boshlaydi. Hamma kasalligini bu yoqqa yuzaga chiqarib, olib chiqib tashlashga harakat qiladi. Endi 5 kunda hali hamma kasal qo'zib chiqqan vaqti bo'ladi-da, keyin aytadi, men soppa-sop bo'lib keldim, kasal bo'lib ketyapman. Shuncha pul to'lab, 5 kun yotib, kasal bo'lib ketdim degan gapni aytadi-da. Chunki tozalash programmasini o'zi shunaqa narsada. Masalan, boshqa больницада yotsangiz, ukol dori bilan og'rib turgan joyingizni to'xtatib 5 kunda ancha yengil bo'lib chiqishingiz mumkin. Lekin bizada nabarot 3 kun, 5 kun bu qo'zib chiqadigan vaqt. Kasalni, xronik kasallarning hammasi yuzaga chiqadi. Endi uni qaytadan tozalab joy-joyiga qo'yishga biz vaqtimiz bo'lmay qoladi. Ketish kerak u odam. Shuning uchun borib 10 kun обязательно, 12 kun, 15 kun bo'lsa undan ham yaxshi bo'lardi. Lekin insonlar 10 kunni ham zo'rg'a topyapti. Shuning uchun mayli 10 kunlik programma, 10 kunda 3 marta jigarni, o't qopini, ichaklarni tozalaymiz. Buni orasida hali qon tomiri ham tozalanadi. Qon tomiri ichidagi aterosklerotik bilashkalar erib chiqadigan tabiiy narsalarimiz bor. Bularning hammasi tabiiy holatda bo'ladigan narsalar. Bizda Orzu Medical Klinikasidagi hamma muolajalar tabiiyga mo'ljallangan. Oddiygina, tabiiy, hech qanaqa bir og'irlik bermasdan, organizmga ortiqcha nagruzka bermasdan o'shaning ichidagisini hammasini tozalab joy-joyiga qo'yish maqsadimiz shu. O'shandagina inson даже birinchi tozalashdan keyin ham 3 kunda, mana 3 kunda birinchi tozalash programmasi o'tadi. O'sha vaqtda ertasiga qarasangiz, insonning kelgan bemorning yuzlari silliqlashib, yuzlarida qanaqa tiniqlik hosil bo'ladi. Ko'zlari chaqnay boshlaydi, yuz terisi yaltiray boshlaydi. Bu degan so'z o'sha organizm o'zini tozalashni boshladimi? Jigar tozalandi, ichak tozalandi, o't qop tozalandi, jigar tozalandimi? O'sha qoningizni o'zi tozalab chiqara boshlaydi. O'shani ichidagi qon tomirni ichidagi bilashkalarni eritib tozalay boshlaydi. Sekin-sekin birdaniga qo'porib ko'chib tashlamaydi, sekin-sekin tozalashni boshlaydi. Inson o'zida shunaqangi облегчение, nima deydi, yengillik his qiladi. Qanaqadir ko'tarinki ruh, uyqusi yaxshilangani, anaqa asablarni tinchlanganini his qila boshlaydi. Hamma narsa tabiiyga bog'langan bizada. Shuning uchun borib birinchi tozalashdan keyinoq o'sha bilina boshlaydi, lekin 3 marta tozalagandan keyin o'zini ancha yaxshi. Birinchi tozalashdan keyin ko'pincha davleniyalar endi chiqib yurganlar bo'lsa, birinchi tozalashdan keyin davleniya joyiga tushadi. Davleniya joyiga tushdimi, demak yurakdagi nagruzka snimatsiya qilinadi, yurakka nagruzka kamayadi. Ikkinchi tozalashdan keyin o'sha stabilniy holat bo'la boshlaydi. Uchinchi tozalashdan keyin o'zini shunday yaxshi yengil his qiladi. Ranglar tozalanib, bizga shunda ba'zan shunaqa bo'lib keladi, bagrovый yuzda bagrovый svet deyiladi, qoramtir bo'lib, qon quyuqlashganda bo'ladi bu holat. Bundoq ko'rganimizda endi biz ko'zimiz o'rganib qolgan, sirazu bilamiz qon quyuqlashib ketgan, inson charchagan, asablari tarang, o'sha kasallik juda ko'p. Bitta kasallik bir o'zi paydo bo'lmaydi. Butun tanada, hamma joyda sekin-sekin, hammasida bir barakaga boshlanadi bu narsa. Faqat biz uni eshitishimiz
quloq solishimiz kerak organizmga. O'shandagina uni yaxshiroq vaqtida borib tozalab joy-joyiga qo'yishimiz mumkin-da. Mana yana shunaqa savol bor edi. Nimaga bizning programmamiz mana 10 kun bo'lsa, 10 kunda organizm tozalanadi va bu 10 kunni kursi yarim yilga, maksimum 1 yilga yetadigan. Chunki biz maqsadimiz sog'lom turmush tarzini o'rgatish, kasal bo'lmaslik yo'llarini o'rgatish. Agar bizni o'sha 10 kunda o'rgatgan narsamiz mana to'g'ri ovqatlanish deymiz. To'g'ri ovqatlanish deganda nimani tushunish kerak deb o'ylashingiz mumkin. Uni hammaga talab tushuntirmaymizda, 10 kunda unga o'zini tanasida shuni sinab ko'rishga imkon beramiz. Harakatlar, ertalab vaqt trening bo'ladi, u yerda qanaqangi kayfiyatni ko'tarish, mashqlar, har xil lechebniy, haligi qayeringiz og'risa o'sha yerda qanaqa bo'g'imlarda qanaqa движениялар qilish kerak, harakatlar qilish kerak, tuzlarni tezroq ko'chirish uchun, o'sha yerdagi oyog'ingiz og'rimasligi uchun, belingiz og'rimasligi uchun nima qilish kerakligini o'rgatamizda. Lekin 10 kunda o'shani o'rgatib yubordik, bu degan so'z lecheniya to'xtadi degan gap emas. Buni siz umrbod qilishingiz kerak degan narsani beramiz. Tushunarlimi? Lekin insonlar darvozamizdan chiqqandan keyin bu gapimizni esdan chiqaradida, sirazu oldingi hayot qanaqa yashayotgan bo'lsa shunga o'tib ketadi. Lekin o'shaning o'zida ham o'sha bir marta 10 kun tozalaganimiz 6 oyga, kamida 6 oyga yetadi. Kamida 6 oyga yetadi. 6 oygacha davleniya chiqmaydi, o'zini yaxshi his qiladi, og'riqlar qo'yadi. Agar biz o'rgatgan narsani umrbod qilib yuradigan bo'lganda edi, insonlar umuman kasal bo'lmagan bo'lishi kerak edi. Bizning maqsadimiz o'sha shunaqada. Bizning maqsadimiz u kasal tuzib yana 6 oydan keyin qaytib kelsin demaymiz. Biz shu odam tuzalib, o'shim yaxshi bo'lib ketsin, umuman kasal bo'lmasin. Chunki o'sha aytgan narsamizga rioya qilsa, u kasal bo'lmasligi kerak. Chunki to'g'ri ovqatlanishni o'rgatib yubordik, masalan. Qanday ovqatlar, razdельное питание programmasi bilan заниматься qilishni o'rgatamiz o'sha yerda. O'sha yerda 10 kun davomida o'sha ovqatni beramiz, qanaqa qilib ishlayapmiz, qanaqa qilib yeyapti, nimani nimaga qo'shadi, nimani nimaga qo'shmaydi, hammasini o'rgatamiz. Mashqlarni o'rgatamiz. Har bitta organ kasal bo'lganda qaysi mashqlarni qilish kerakligini o'rgatib yubordik. Suvda qanaqa ichish kerak, o'zini fikrini qanday. Masalan, tozalik deganda faqat tanani tozaligi hisobga olinmaydi bu yerda. Bu fikrning tozaligi, qalbning tozaligi, hammasi birgalikda, tananing tozaligi, hammasi hamjihat bo'lib ishlagan vaqtda. Chunki o'zingiz tanangizni tozaladingizda, kallangizda uni mundoq, mana vashshi mundoq deb turadigan bo'lsangiz, bu fikringizni tozaligi bo'lmaydi. Yoki bo'lsa qalbingizda qanaqadir g'am, g'ussani o'zingiz ushlab turaveradigan, birovdan xafagarchilik, birovni urishgingiz kelib shunaqa qilib turadigan bo'lsa, bu ham tozalanishga kirmaydi. Xuddi ana roza tutganda aytiladi-yu, kechirimli bo'l, to'g'ri, yaxshilik qil deganday. Bizda ham xuddi shunga o'xshagan. Kechirimli bo'lishning o'zi qalbingizni tozalaydi. Fikringizni tozalash degan so'z bu hamma narsadan yaxshilikda, atrofimizda yaxshilik juda ko'p. Yomonni ko'rmay qo'ya, faqat yaxshini ko'r degan so'z. Yaxshini ko'rishga harakat qilish kerak inson. Ana shundagina kechirimli bo'lish kerak. Har qanday sharoitda ham bu narsani hammasi o'tkinchi narsa, ertaga bundan ham yaxshi narsa bo'lishiga ishonch hosil qilish kerak. Tozalashni mana bu yerda biz hammaga birday tozalab, o'zimiz tozalab chiqarib beryapmiz. Ana shu narsani umrbod siz harakat qiling, nariyoqqa siz hech qachon kasal bo'lmaysiz. Bizda shunaqa patsientlar bor, har 2 oyda yotib davolanadigan. Kardiologiya, nevrologiyada yotib har 2 oyda davolanmasa, ya'ni mazasi bo'lmay qoladi, yura olmay qoladi. Lekin bizni chistkadan keyin 6 oygacha hech qayerga bormaydi. Agar mabodo o'shalar bo'ldi shunaqa holatlar, masalan, grijniy diska bo'lib qolgan, grudnoy отделda qo'lini ko'tara olmasdan og'riq bo'lib, chidolmaydigan holatlar, operatsiyagacha borgan u odam, operatsiya qilishgacha borgan. Lekin operatsiya qilib puli to'langan, hammasi qilinganda, bugun operatsiya bo'lish kerak bo'lgan kun operatsiya qiladigan doktori shunaqa sharoit bo'lib qolgan, kela olmaydigan holat bo'lib qolganda operatsiya qoldirilgan. Keyin u vaqt cho'zmasligi uchun biz eshitganda borib Orzu Medicalda davolanib, hamma aytganlarimizni 40 kungacha bajardim deyapti, o'zini og'zidan aytayapti hammani o'rtasida. Chunki bizda har kuni
bu haqida leksiyalar bo'ladi. Bozor kuni biz patsientlarimizga nima beramiz, imkon beramiz. O'zidagi bo'lgan narsani aytsin. Qanday bo'ldi, nimani his qilyapti deganda. O'shanda 45 yoshdagi yigit aytdiki, menda grudnoy отделda grija diska bor edi. Operatsiya qilamiz deb tayyorlab turgan joyida doktor kela olmay qoldi, bittasi azador bo'lib qoldi. Keyin chiqib ketgan, bizda borib lecheniya olib, bizdagi qilgan narsani uyga borib yana davom ettirgan. Keyin pul to'langandan keyin ular chaqiradi, qanchadir vaqtdan keyin chaqirganda, keyin borgandan keyin 6 oydan keyin yana qaytadan nima o'tish kerak, rentgen o'tish kerak, ham analizlarni qaytadan o'tish kerak. Qaytadan o'tganda aytganki, sizga operatsiya endi kerak emas bo'pti, chunki grija diska yo'q. Demak, u даже so'rilib joyiga kirib ketgan darajaga kelgan. Tushundingizmi? O'sha mashqlarni bajarib, o'sha ovqatlanishni yo'lga qo'ygan vaqtda. Demak, men mana shunga o'zim убедиться qildim, ishonch hosil qildim, chunki menda shunaqa bo'lgan edi. Demak, boshqada bo'lishi mumkin degan gapni aytib, shuning uchun ham men profilaktika uchun har doim kelib turaman. To'g'ri, 6 oyda kelmayapman, lekin 1 yilda kelyapman. Bularni aytgan iloji boricha qo'lim yetgancha qilib turishga harakat qilyapman. Ovqatlanishni ham yo'lga qo'ydim. Qornim chiqqan edi, mana dedim, hozir mana shunday simpatichniy, chiroyli yigit bo'lgan. Mana qo'ydim, hamma havas qilyapti. Og'rig'im yo'q hech qayerda. Qo'limni deb ko'rsatdim, mana qo'lim boshigacha ko'rsatdim. Qo'lim qimirlamasdi. Mana hozir shunaqa bo'lyapti. Bizda tabiiy narsa deyapmiz, hattoki mana asallarni zahri eng nervlarni yaxshi vasстановить qiladigan, mana bu yemirilayotgan tog'ay qismi, umurtqani orasidagi bo'g'imlarning orasida o'sha artrit, artroz bo'lgan vaqtda tog'ay qismi yemirila boshlaydi. O'shani qaytadan vasстановить qila olish qobiliyatiga ega asallarni zahri ma'lum dozada qilgan vaqtimizda. Undan tashqari fizioterapiyamiz bor, massajimiz bor, igloterapiyamiz bor, fitoterapiyamiz bor. Juda ko'p muolajamiz, bir kunga 30 tadan ortiq muolaja bor. O'shani hammasini qilgan vaqtimizda keragini qilamiz. Har bitta kasalning keragiga qarab o'zini juda ham yaxshi his qiladi. Lekin agar aytilgan narsani davom ettiradigan bo'lsa, 6 oyda kelish kerak emas. 1 yilda ham kelish kerak. Umuman kelmasa ham bo'ladi. Maqsadimiz ham shu, ketgan odam tuzuk bo'lib ketsin-da, boshqa bir shifo izlab topolmay yurgan odamlarga aytib, ular kelsin qaytanga. Ko'proq odam bizdan naf olsin, foyda ko'rsin degan maqsad shunday qo'yganmiz. Juda ham zo'r o'tib bo'ldi bu aytib bergan narsangiz. Men o'ylayman, bizda har bir vrachimizda, o'zimizni klinikamizda vrachida o'zining shunaqa yaxshi rezultatlar, yaxshi shunaqa yaxshi o'tiblar ko'p deb o'ylayman. Juda ko'p-da, albatta ko'p. Men ham ko'raman Instagramlarda, Telegramlarda shunaqa yaxshi o'tiblar yozganni, shunaqa narsalardan shifo olganni, o'zim ham xursand bo'laman shunaqa narsalarni o'qishni. Tanamizda toksin ko'payganda hujaylarda ichida nima bo'ladi? Hujaylarning ichida toksin eng ko'paygan vaqti bu amerikalik olimlarni hisob kitobiga qaraganda 6 ta darajaga bo'linadi. Ishlaklanish darajasi, eng oxirgi ishlaklanish darajasi bu rak kletkalarini paydo bo'ladigan vaqti deb hisoblanadi. Bunaqa vaqtda kletkalar shunchalik ximikatga to'lib ketadi, mutatsiyaga uchraydi kletkalarimiz. Na клеточном уровне mutatsiya bo'lish hisobiga rakoviy kletka paydo bo'ladi. Bu 6-daraja ishlaklanish, samый eng baland ishlaklanish daraja ko'rsatkichi bo'lgan vaqtda. Endi bundan orqaga qaytish masalasi juda qiyin masala bo'ladi. Клеточный уровеньda уже mutatsiya hosil bo'ladigan holat. Mana 1-chi, 2-chi, 3-chi darajalarda qanaqa? 1-darajada hech narsa sezmasligingiz mumkin. 2-daraja ozgina какой-то signal bera boshlaydi tanangizda, u yerda og'riq, qorningizda dam bo'lish, kekirish, ovqat hazm qila olmay qolish, biqinda og'riq. 3-daraja bo'lgan vaqtda уже oshqozon ichak ovqat hazm qila olmaslik, belda og'riq, oyoqda og'riq, davleniya ko'tarilib turishi, uyqusizlik уже yaxshigina bo'ladi. Bu vaqtga kelgan vaqtda insonlar обязательно o'zi xolagancha dori icha boshlaydi. Уже 4-etapga o'tadi. 4-etapga o'tgan vaqtingizda bu nimani simptomlarni hammasi уже stabilniy holatga keladi и обязательно doktorga borib yotib davolanish yoki bo'lmasa постоянно davolanishga to'g'ri kelib 4-stadiyada уже. 5-stadiyaga o'tgan vaqtda уже sahrli diabet, o't qopida tosh, nimada pochkalarda tosh, tuz rosa ko'paygan vaqt, bo'g'imlarda artrit, artrozlar, grija diskasi hosil bo'ldi, sahrli diabet paydo bo'ldi, insult, infarkt holatiga keladi 5-darajada. 6-darajada клеточный уровеньda уже mutatsiyaga, kletkalarimiz shunchalik ximikatga to'lib ketgandan mutatsiyaga uchraydi-da, уже rakoviy kletka paydo bo'ladi.
6 stadiyasi. Qachon shunday bo'ladiki, organizm o'zi kurasha olmay qoladi va tibbiy yordam kerak shu paytda. Mana biz hozir aytdik, bizda 6 ta stadiyasi bor va qaysi stadiyasidan уже organizmni tozalash kerak? Ikkinchi stadiyasida kasalliklarni simptomlari paydo bo'layotganda уже tozalash shart. Tozalashni boshlash kerak. 3-stadiyada tozalash обязательно kerak. 4-stadiyada xohlasangiz, xohlamasangiz tozalashga borasiz. 5-stadiyada уже tozalashdan o'tib ketgan vaqt bo'ladi. Bu vaqtda уже tozalash qanchalik yordam beradi, bermaydi ayta olmaymiz. Chunki infarkt bo'lib yotgan odamga biz nimalarimiz to'g'ri kelmay qoladi. 6-stadiya уже rakoviy kletkalarni biz umuman qabul qilmaymiz. Уже 4-stadiya eng обязательный vaqt. Lekin 2-stadiyadan boshlash kerak tozalashni. Mana ko'pincha Qozog'istondan ko'proq bizlarning nimalarimiz keladi, zarubejdan, Yevropadan kelyapti, Amerikadan kelyapti. Ular уже 3-stadiyada уже kelishadi. Men organizmni tozalashim kerak degan nima bilan keladi. Prozba bilan keladi ularda. Hali hech qanday unchalik og'riyotgani yo'q, davleniyasi chiqib turadi, yuragi uncha-muncha og'rib turadi, lekin juda qattiq bezovta bo'lgani yo'q. Lekin biz O'zbekiston xalqining bir nimasi обязательно 4-stadiyaga keltirib 5-stadiyaga o'ta boshlaganda kelishadi. Уже 5-stadiyada bizni tozalash programmamizni polniy ishlata olamiz deb ayta olmaymiz. Chunki ko'p sharoitlarda bu holat to'g'ri kelmay qoladi. Tananing toza yoki iflos ekanligini qanday bilishimiz mumkin? Tananing toza iflos ekanligi kasallikni paydo bo'lishiga qarab bilishimiz mumkin. Masalan, tana toza bo'ladigan bo'lsa, uyqungiz joyida, boshingizda og'riq yo'q, hech qayeringizda og'riqlar his qilmaysiz, o'zingizni yaxshi his qilasiz. Shuning uchun kasallik yo'q degan so'zda. Ammo qon tahlillarda yoki qon tahlillarida ham hammasi, tahlillarning hammasi to'g'ri, yaxshi chiqadi. O'zingizni yengil his qilasiz. Bu degan so'z organizmingiz toza, siz sog'lomsiz. Chunki bu joyda sizni ovqatlanishingiz yo'lga qo'yilgan bo'lishi kerak. Aktivniy harakatlar yo'lda, masalan, ertalabdan turib gimnastikalar bilan shug'ullanish, toza havoda yurish, toza suvda ichish, shunga o'xshagan hamma fikringizni tozalash, fikringiz tabiatdan, go'zallikdan bahra ola olishingizni hammasi mana bu imkoniyatni beradigan. U vaqtda sizni tanangizni kasal deb aytib bo'lmaydi, bu sog'lom organizm. Nega bosqichma-bosqich tozalash bir kunlik detokslardan yaxshiroq samara beradi? Chunki bir kunlik detoksda biz hamma narsani tozalab tashlay olmaymiz. Hamma tomonni tozalab tashlay olmaymiz. Detoks bu vaqtinchagina yordam beradigan bir paytlik narsa. Nima bosqichma-bosqich tozalash bu уже основательный. Kasallikni nima deydi, tomiridan qirqish degan so'zda. Endi bundoq aytganda oldin ichakni tozalash, undan keyin o't qopini tozalash, jigar tozalanish. Jigar tozalangandan keyin qonni o'zi tozalab chiqaveradi. Demak, bu bosqichma-bosqich. Unga yana qo'shimcha bizda ozonoterapiya, lazerniy terapiyamiz bor, yana fitochoylarimiz bor. Qo'shimcha yana дополнительный ancha muolajalarimiz bilan qonni yanada ko'proq tozalab, qonni ichidagi mikroviruslarni tozalab, aterosklerotik blyashkalarni eritib chiqarish hisobiga qon tomirini kengayishi, tomir ichidagi iflosliklarni ketgandan keyin qon tomir kengayadi, elastik holatini ola boshlaydi. Demak, qon aylanishi juda ham yaxshi bo'ladi. Organlarning hammasiga kislorod pitaniya normalniy yetib boradi. Oziqlanish joyida kislorod yetib bordi degan so'z hamma kasalliklar orqaga chekindi degan so'z bo'ladi. Tushunarlimi? Shuning uchun bor bosqichma-bosqich har doim juda ham yaxshi rezultat beradigan narsa. Bir martalik detoks u hamma tomonni birdan yaxshi qila olmaydi. Yoki bo'lsa bitta ba'zan aytadi, meni bir marta klizma qilib men ichimni tozalab qo'ying. U bir marta tozalangan bilan ichakni o'zi ham toza bo'lmaydi. Chunki 12 metr, 15 metrlik ichakni bitta klizma bilan tozalash mumkin emasda. Ammo organizm to'liq tiklanishi uchun qancha vaqt kerak bo'ladi? To'liq tiklanish uchun hozir biz minimum vaqt olganmiz. 10 kunlikda o'zini yaxshi his qila boshlaydi. Lekin bu degani kasallik tomiridan sug'urib tashladi degan so'z emas. Uni hayot davomida постоянно qilish kerak bo'ladi. Har doim qiladigan bo'lsangiz, demak tanangizda ortiqcha shlaklarning yig'ilmasligiga, organizm kasal paydo bo'lmasligiga siz sharoit yaratib berasiz. To'g'ri ovqatlanish
eng birinchi o'rinda turadigan. Ikkinchi o'rinda turadigan narsa aktiv harakat. Fikringizni tozalash, go'zallikdan boriga shukronalik qilish. Mana shuning o'zi sizni har doim baxtliroq, chiroyliroq, sog'lomroq bo'lishingizga yo'l ochib beradigan eng asosiy narsa. Nega tanani toza saqlash bu moda emas, balki sog'lom fikrlik belgisi? Chunki tanani toza saqlash degan so'z sog'lom bo'lish degan so'zning bitta bir qismi. Endi bu moda emas, bu hayotiy kerakli narsa, zaruriyat, hayotiy zaruriyat. Chunki hammamiz xohlaymiz sog'lom bo'lishni, sog'lom bo'lishni, chiroyli bo'lishni hammamiz xohlaymiz. Demak, uning uchun organizm toza bo'lishi kerak. Tozalash kerak uni. Chunki tozalay olmaymiz, aytyapmiz, bugungi kunda shunchalik ximikatni ichida yashayapmiz, uni xohlamasak tozalashga majbur bo'lamiz. Shuning uchun tozalashimiz kerak. Chiroyli bo'lamiz, sog'lom bo'lamiz. Agar odam tanamizda hammasi yig'ilib ketdi deb his qilsa, birinchi bo'lib nima qilish kerak? Yig'ilib ketdi? Ну, в смысле, toksinlar yig'ilib ketdi. To'lib ketdi. Ha, to'lib ketdi. Обязательно tozalash kerak. Orzu medicalga kelish kerak. Orzu medical. Chunki bu masaladagi eng ko'p tajriba yig'ilgan joy именно Orzu medicalda deb o'ylayman. Chunki 30 yillik ish tajribamizda biz buni qancha ko'p patsientlar bilan ishlab ko'rib, buni qanchalik foyda ekanligini, qanchalik effektivniy kasallikni davolashda eng yaxshi foyda beradigan ekanligini ko'ryapmiz. Bu tabiiy tozalash yo'li. U boshqacha ximikatlar bilan emas, tabiiy tozalash yo'li va siz uyingizda hamisha qila oladigan holat, sharoit. Uyda ham qilish mumkin. Buni masalan bir marta tozalab, klinikada tozalab ketadigan bo'lsangiz, keyingisini o'zingiz uyda qilishingiz mumkin. Biz hozir seriya kitoblar chiqaryapmiz. Masalan, jigar tozalash uchun nima qilish kerak? Jigar sog'lomligi uchun nima kerak? Umurtqa pog'onasi, bo'g'imlar uchun nima kerak? Masalan, yurak kasalliklari bo'lganda nimaga ko'proq e'tibor berishingiz kerak? Oshqozoncha sistemasi kasalliklarida nimaga e'tibor berish kerak? Sog'lom bo'lish, yurish uchun degan seriya kitobchalar, broshurkalar tayyorlayapmiz. O'sha klinikalarimizda xudo xolasa sotiladi. O'zbekchalari pashi tayyor. Ruschaga perevod qilyapmiz. Hozir agar o'shani olib uyda yana davom ettiradigan bo'lsangiz, ochlik bilan qanaqa davolanish mumkin uy sharoitida degan broshurkalar chiqaryapmiz. O'sha tavsiyalarimizga rioya qiladigan bo'lsangiz, o'sha sog'lom ovqatlanishni yo'lga qo'yib, aktivniy harakatni birgalikda olib boradigan bo'lsangiz, bemalol siz sog'lom bo'lib yurishga imkoniyatingiz bo'ladi. Bu kitoblar vrachlargami yo patsientlarga? Patsientlarga. Ну, vrachlar ham buni o'qiydi, biladi, o'rganadi, sizga tavsiya berish kerak, to'g'ri baholay bilish kerak. Shuning uchun avval vrachlar o'qib chiqadi, undan keyin patsientlar sotib olib ketib, kichkinagina broshura, masalan, jigar uchun kimda ko'proq, kimda qayerga og'riyotgan bo'lsa olib ketaversin-da, uyda o'shani qo'llab ko'rsin. Hattoki shunaqa holatlari bor. Mana masalan, zavtrakda nima yeyishingiz kerak, nonushtaga nima yeyishingiz kerak, obedda qanaqa narsa pishirib yeyishingiz kerak, o'zinga nima yeyishingiz kerakgacha yozilgan. Mana sog'lom bo'lish uchun kerakli, masalan, har bir kasallik uchun yozilgan joylari bor. Bemalol olishingiz mumkin. Biz o'zimizni tajribamizdan kelib chiqib yozyapmiz bularni. O'ylaymanki, juda ham chiroyli va juda ham informativniy kitob bo'lib chiqadi degan umiddaman va hammamiz bu yerda obunachilarimiz, vrachlarimiz biz ham shu kitobni o'qiy olamiz degan umiddamiz. Marhamat, oling, o'qing. Avval organizmingizni tozalab oling, o'rganib oling. Nima deydi, mutaxassis maslahati ostida, nazorati ostida qilsangiz, bu osonroq bo'ladi. Keyingi safargina o'zingiz o'sha kitobchalarga qarab ham tozalashingiz mumkin.